Mana, aziz vatandoshlar, musofirda yurgan aka ukalarimiz, 40 лет damiz. Rossiyada o'tdik таможня dan. Mana shu 40 kilometr bu yoqda choyxonaga to'xtadik. Sankt Peterburg, Moskva yo'nalishlarimiz, aka ukalar. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, Toshkentga, Samarqandga, Qashqadaryo, Buxoroga, Andijonga ketadigan aka ukalarimiz, mana shu yerda mashinasi Andijonga, ana Captiva mashinalarimiz ham bor. Captiva, Gentra, Cobalt, mana Largus, Orlandodamiz, akalar. 8 ta mashinadamiz. Ekranimizga bemalol murojaat qilib, telefon qilaveringlar, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar. 6 aprel, aka ukalar, bugungi числа miz. Без посредник, самое. Tanlovda adashmaymiz. YouTube qo'yib qo'yamiz, akalar, videolarimizni. Реальный shofyorimiz. Без посредник, aka ukalar. O'rtakashlarsiz, прямо водитель bilan gaplashasiz telefon qilsanglar. Tanlovda adashmanglar, самое главное. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sankt Peterburgdan Moskvadan odam olamiz. Layk, подписка bosishni unutmanglar, aka ukalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar.